Dada, qanday massaj qilyapman, zo'rmi? O, vabshi zo'r qilyapsan, o'g'lim, vabshi zo'r. Yo'mma-yo, qazaki keldi. Hozir, o'g'lim. Qalaysan, ukam? Kvart plata nima bo'ldi? 10-chida berishing kerak. 1 hafta o'tib ketdi. Qachon berasan? 1-2 kunchida qilib beraman. Bersang-ku, bo'lmasa chiqib ketdim. Odam qo'yaman, tayyor turibdi. Aka, hozir sharoitim og'irroq, tushuning. Mani sharoitim kim tushunadi? Yanglishing. Kvartirada yashash jonga tegdi. Tezroq uy sota olmasak bo'lmaydi. O'zim ishlab dadamga uy sovg'a qilaman. Baby, shatta tuttirutdim. Okay, uyimiz 3 xonali, razdelniy, 80 deb turamiz, 3% maklerskisi ham bor. Rossiyada marat degan tanishim kutib oladi. O'zi sanish bilan ta'minlaydi. Meksika o'rmonlarida ehtiyot bo'l, timsohlar bor. Dollar, rossiyaski dollar, yamirsa kelyapti. Qoch, qoch, qoch. Bo'lmasa chiqib ketdi, qachon jonimga tegdi. Dada, bu shu makallaga pashuldik. Men o'zim qora mehnat qilib, sizga Toshkent shahardan uy sotib oldim. Seriyozmi? Jaqqa javob, dada. Kvartirang boshingdan qolsin. Pashon von. Dada, mana shu uyni sotib oldim. Qalay, zo'rmi? Katta. Endi hammamiz mazza qilib yashaymiz. Qayerdan olding buni? Buni Toy City bolalar o'yinchog'i do'konidan oldim. U yerda bolalar uchun assortiment juda ham ko'p. 12 ta viloyat va Toshkent shahar bo'ylab dastavka xizmati ham mavjud. Pristavish paxan. Dada, bu nima qilgani uchun men? Kvartira turadiganiga jo'nataman.